Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Yevropa ittifoqi AQShning maxfiy harakatlaridan g'azabda. Arizona va Kaliforniya shtatlaridagi qalin o'rmonzorlar alanga ichida. Ayol harbiylar, yangi huquq va majburiyatlar. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Yevropada siyosatchilar Amerikadan norozi. Sabab bu davlat xavfsizlik agentligi Yevropa ittifoqi vakolatxonalarining telefon va elektron aloqalarini zindan kuzatgan. Bu ma'lumot manbai esa agentlikning sobiq ishchisi Edward Snowdendir. Germaniya va Britaniyaning yetakchi jurnal va gazetalar tarqatgan xabarlarga ko'ra, Qo'shma Shtatlar agentlari Yevropa diplomatik missiyalariga yashirin apparatlar qo'yib, ularning faoliyatini maxfiy ravishda o'rganib borgan. Blok rahbariyati Amerika elchilarini chaqirib, ularni savolga tutmoqda va vakolatxonalar tozalansin deya talab qo'ymoqda. Germaniya kansleri Angela Merkelning matbuot kotibi Stefan Seibert Washington buning uchun javob bersin deydi. Darhol tekshirilsin. Agar moslamalar haqiqatdan ham bo'lsa, bunga toqat qilmaymiz. Nima sovuq urushmi bu? AQSh davlat kotibi Jon Kerri bu borada savolga tutilganida, xavfsizlik idoralari o'z ishini qiladi dedi. Dunyoning har bir davlati xalqaro maydonda o'z manfaatlarini himoya qilish va xavfsizligini ta'minlash uchun zarur ma'lumot yig'ishga harakat qiladi. Shuni sizga aniq aytamanki, juda ko'p mamlakatlar uchun bunday choralar tabiiy hol. Fosh etilgan hujjatlarda qayd etilishicha, har oy AQSh xavfsizlik agentligi Germaniyaning o'zidan 500 million telefon muloqoti va elektron maktubni tekshiradi. Bu Yevropaning ichki muammosi bo'lishi mumkin. Gap bu yerda AQSh Yevropa elchixonalari va vakolatxonalarini zimdan kuzatayotganida emas, balki Yevropa rasmiylari orasidagi informatsion almashinuv yaxshi himoyalanmaganida deb o'ylayman. Qizig'i shundaki, Amerika va Yevropa ittifoqi deyarli har bir masalada yaqin ittifoqdoshlar. Ayni damda tomonlar erkin savdo zonasini yaratish ustida gaplashmoqda. Menimcha, erkin savdo zonasi bo'yicha kelishuvlar kechikmaydi, chunki orada biznes zo'r. Yevropa ittifoqi rejadan voz kechmaydi. Snowden uzatgan hujjatlarda Washingtondagi 38 missiya, xususan Meksika, Yaponiya, Janubiy Koreya, Hindiston va Turkiya elchixonalaridan ma'lumot yig'ilishi qayd etiladi. Edward Snowden taqdiri mavhum qolmoqda, ammo u bergan ma'lumotlar Yevropa poytaxtlarida AQShga nisbatan keskin qarshilik uyg'otgan. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.